Ota onangdan bittalari, yo onang yo otang yoki ikkalovlari qarib qolganda, bu yerda Alloh ulug' yoshga kirganini olib kelyapti. Ota onang qarib, san baquvvat bo'lib topadigan, tutadigan, xizmatga yaraydigan bo'lganingda, otangmi, onangmi yo ikkalovmi, bu ham bir baxti. Buni har kimga nasib qilavermaydi Alloh. Uyingizda oyingiz qarib o'tiribdi. Adayiz qarib, bolam nima olib kelarkin, qandoq ko'chadan kirib kelarkin, bolam choyimni ichkizib qo'yarmikin, bolam tegimni tozalab qo'yarmikin, bolajonim qachon kelarkin, ana. Qarib qolganda Alloh sizni shunday yoshga yetkazib, ularni shu yosh berib, sizni mana shunday bir baxtga musharraf etganda, fala taqul lahuma uff, ularga uff dema. Alloh. Uff dema. Uffda uchta ma'no bor. Uff deyishlikda uchta ma'no bor. Bir narsadan zeriksangiz uff deydi, ha? Zerikkan.